Go'zal xotiralar bayoni. Xotiralar insonning umr yo'llarini yoritib turadi. Inson hayoti xotiralar bilan go'zal, mukammal. Xotiralar sizni o'tmish bilan bog'laydi. Kelajak o'rtasida ko'prik bo'ladi. O'zbekiston qahramoni, xalq shoiri Erkin Vohidovning Muniz rafiqasi Gulchehraxonim Vohidova umr yo'ldoshi bilan kechgan yillari haqidagi samimiy, shoirona, mehrga to'liq xotiralarni hayajon bilan bitibdi. O'zining nazokati, nafosati, fazlu kamoli bilan shoirning hayotini mazmundor qilgan, zavqu shavqqa to'ldirgan, tosh kelsa kemirib, suv kelganda simirib, umr guzaronlik qilgan ayol chin ma'noda er kishining baxtu iqbolidir. Ijodkor rafiqi uchun chinakam maslahatgo'y, maslakdosh, yo'ldosh bo'lish, ijodkorning injiqliklarini ko'tarish, farzandlarini qabul qilib voyaga yetkazish mashaqqatlarining mashaqqatidir. Qalbi ham, darvozasi ham, dasturxoni ham elga ochiq, mehmonnavoz Erkin Vohidovning har bir yutug'ida, quvonchi istirobida, musaffo hayotida Gulchehra xonimning o'rni beqiyosdir.